Mana undan nonchasi bor ekan. Non yeb yurasiz. Ha, endi. Bitta rosa qiynalgan bola ekan, to'g'risi bor-ku. Bilinib turibdi o'zi. Bir narsa so'ramadi. Mana shuncha yigitlar turibdi. Bolasi. Uka, sizga bitta shart. Uyim deb, joyim deb mana shu yuramiz. Agar oldimizga bir rasm tushishga keldi, 100 mingdan ortsa, mana shu laykingiz bor-ku mana shu videoda. Bitta skuter bizdan подарка. Bitta Rustam aka skuter. sizchi, Rustam Bo'lsa aka. bo'lsa xalqqa bo'lsa, shu bolaga bo'lsa, полностью bosh mendan подарка akajon. O'zi orzungiz nima bor o'zi orzu? Yana bitta orzum shu ota-onamni hajiga umraga yuborish. Bitta ish qilamiz. Agar mana shu layk xalqimizni поддержка si bilan 300 mingdan o'tadigan bo'lsa, umra safariga ota-onasini yuboramiz o'zi. Yurtdoshlar, aktiv tubda ko'rsatib qo'yasizlar mana. Nima deysiz? Shu bitta layk bo'ladimi, bo'lmaydimi? Nima deysiz? Sumkachasida noni bilan Bo'ladi. yuribdi. Xalqimizga ishonaman aka. Inshaalloh. 300 bitta layk bo'lsa, otasiga ham, onasiga ham umra safarida beto beramiz. Shuni gapirildi. Мужик сказал, мужик сделал. Tamom yigitlar. Mana ukajon, omadingizni mana bir sinab ko'rasiz. Xalqimiz поддержка qilsa, biz поддержка damiz. Agar xudo xohlasa 300 bitta bo'lsa, to'g'ri salonga borasiz.